Xotinlar namoyish qilyapti. Gaz kelin, suyut kelin chiqishdi mana. Dekabr oyida bir necha hududlarda aholi gaz va elektr taqchilligidan norozilik bildirib ko'chaga chiqqan O'zbekiston Tojikistonning shimoliy So'g'd viloyatiga gaz yetkazib berishni oradan 10 yil o'tib qayta tikladi. Tojikistondagi qator nashrlar 23 dekabr kuni O'zbekistondan gaz yetkazib beruvchi quvurning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tgani haqida yozdi. Xabarlarga ko'ra, o'zbek gazi bilan avvalo So'g'ddagi sanoat korxonalari ta'minlanadi. Keyinroq gaz aholi xonadonlariga ham yetkazib berila boshlanadi. Yetkazib berish ishlariga mas'ul bo'lgan Tojikistonning So'g'diyon gaz kompaniyasi rahbari Abdulhakim Sufiyev O'zbekiston tomoni 1000 kub metr gazni 130 dollardan sotishga tayyor ekani haqida gapirgan. Sufiyevning so'zlariga ko'ra, 10 yil avval Tojikistonning ayni hajmdagi o'zbek gazi uchun 340-360 dollar to'lashiga to'g'ri kelgan. Tojikiston nashrlaridagi e'lon qilingan raqamlarga tayanilsa, So'g'd viloyati sanoat korxonalarining tabiiy gazga bo'lgan oylik ehtiyoji 2.4 million kub metrni tashkil etadi. Biroq xabarlarda So'g'dga import qilinajak o'zbek gazining umumiy hajmiga doir raqamlar keltirilmagan. O'zbekiston 2012 yilda Tojikistonga gaz yetkazib berishni to'xtatgan edi. 6 yillik uzilishdan so'ng 2018 yil aprelidan Tojikiston yana O'zbekistondan gaz ola boshlagan. 2020 yilning yanvar oyida tojik rasmiylari mamlakat 2019 yilda O'zbekistondan 17.7 million dollar qiymatdagi 140 million kub metr tabiiy gaz sotib olganini ma'lum qilgan. O'shanda Tojikiston 2020 yilda o'zbek gazini import qilishni 200 million kub metrga qadar oshirish rejalanayotganini aytgan edi. O'zbekiston Markaziy banki ma'lumotiga ko'ra, 2020 yilning 9 oyi mobaynida mamlakat eksport qilgan tabiiy gazning 5%ini Tojikiston sotib olgan. Ushbu xabar O'zbekistonda tabiiy gaz va elektr taqchilligi borasida aholining shikoyatlari avj olib borayotgan hamda prezident Shavkat Mirziyoyev eksportni qisqartirib, birinchi navbatda aholini gaz bilan ta'minlashga ko'rsatma bergan bir paytga to'g'ri kelgan. O'zbekistonliklar gaz va svet ta'minotidagi uzilishlardan hali oktyabr oyidayoq shikoyat qila boshlagan. O'shanda mamlakatning turli hududlaridan kunlar nisbatan iliq bo'lgan va hali qish boshlanmagan bir paytda gaz bosimi pasayib ketgani, elektr esa uzib qo'yilayotgani haqida xabarlar chiqqan edi. Ijtimoiy tarmoqlardagi norozilik dekabr oyida hayotda ham bo'y ko'rsatgan. Oy boshida Buxoro tumanlari va Andijon shahrida asosan ayollardan iborat aholi vakillari gaz va elektr taqchilligidan norozilik bildirib, katta yo'llarni to'sib qo'ygan edi. Aholining keskin noroziligi ortidan rasmiylar energiya ta'minotidagi muammolarni tan ola boshlaganlar. Birgina Samarqand viloyatining o'zida aholiga bir oylik tabiiy gaz mavjud talabdan 34 million kub metrdan kamroq yetkazilayotgani ma'lum bo'lgan. Keyinroq Senat gaz, elektr va ko'mir ta'minoti masalasini nazoratga olganini aytgani, Senatning ishchi guruhlari viloyatlarga chiqib o'rganishlar olib borganiga qaramay, energiya taqchilligi borasidagi shikoyatlar kamaymagan. Nihoyat muammoga shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyevning o'zi ham e'tibor qaratib, 16 dekabr kuni mas'ullarga eksportni qisqartirib, birinchi navbatda aholini gaz bilan ta'minlashga ko'rsatma bergan. 2020 yilda gaz muammosi nafaqat viloyatlar, balki O'zbekistonliklar ko'z o'ngida uzoq yillar davomida qishni issiq va xavotirsiz o'tkazish mumkin bo'lgan maskanga aylangan poytaxtda ham sezilgan. Poytaxt aholisi noyabr oyi o'rtalaridan gaz bosimi kamayib ketganidan shikoyat qila boshlaganlar. Viloyatlar bilan bir qatorda Toshkentdagi gaz zapravkalari ham kunning ma'lum vaqtida gazsiz qola boshlagan. Elektr uzilishlari o'zbekistonliklar uchun 2020 yilda ham og'riqli muammoligicha qolmoqda. 16 dekabr kuni prezident Mirziyoyev uzilishlarga asosan taqsimlovchi tarmoqlarning 60% eskirgani hamda elektr energiyasiga talabning oshib borayotgani sabab bo'layotganini aytgan edi. Ayni muammo fonida O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlaridagi holat bo'yicha hududiy elektr tarmoqlari korxonasini sudga bergan. Federatsiya korxonani elektrni 8-12 soatga qadar rejasiz uzib qo'yishda ayblagan. Xususan, Chiroqchi tumanida 12-16 soatgacha elektr ta'minotida rejasiz uzilishlar kuzatilayotgani haqida xabar bergan.